Kelin, kelin. Labbay, oyijon, voy, nimaga turib oldingiz o'rningizdan? Bolam, hojatxonaga olib chiqib keling. Xo'p, bo'ladi, oyijon, yuring. Manga qara, onasi, 3 oydan beri onamlarga qarab uyingga ham borib kelmabsan. Bugun onamlarga qarab o'tiraman, uyingga ham borib ko'rib kelgin, xo'p? Yo'q ey, adasi, Dilan ko'rish qochmaydi. Siz mandaka qarolmaysiz, oyijon. Opa, tinchmisiz? Qachondan beri uyga bormayapsiz? Ota onam ham xavotir olishyapti. Manga qarang, opa, qachongacha shu nogiron qaynanangizni qoshqovog'iga qarab o'tirasiz? Agar bitta qorindan talashib tushmagan bo'lganimizda, o'zim bilardim senga qanaqa javob berishni. Mani endi oilam boshqa. Qaynonamni duolarini olib, erimni roziligini olmoqchiman. Mani ko'rdilaring, endi uyga bora qoldilaring. Onajon, keliningiz yaxshi qarayaptimi sizga? Ishqilib xafa qilmayaptimi? Yo'q, kelinim tilla, umrida rizqidan baraka topsin. Voy, shu yerda uxlab qoldingizmi, qizim? Turing. Voy, oyijon, bu narsa kerakmi? Suv ichasizmi? Yo'q, shart emas, eringiz oldiga chiqib yoting. Oyijon, U. sizga yangiligim bor, umraga bilet oldim sizga и manga и keliningizga. Voy bolam, ko'zim ko'rmasa qanday amallarni bajaraman? Oyijon, sizni ko'zingiz man bo'laman, o'zim umra amallarini qildiraman. Ayol bu tug'ilishi bilan otasiga jannat eshiklarini ochgan, turmushga chiqishi bilan juftining iymonini yarmini to'ldirgan, farzand ko'rishi bilan jannat oyoqlari ostida bo'lgan zotdir.